Daniel, hozircha yomonmas. Hammasi yaxshi bo'lar, ha? Biz tayyormiz. Shaxsan o'zim ishona olmayapman. Boshqacha yo'l tutsak bo'larmidi? Qanaqa fikr bormi? Hozircha bilmadim. O'yla, faqat tezroq. Hamma taxt. Menimcha sakrasak bo'ladi. Hammas joydam yigitlar, yaxshimi? Nazarimda dabdalamiz chiqib ketadigandek. Bizni vazifamiz bitta. Menga ishonaveringlar. Bas yetar, tayyormiz. Sal bir tomonga bosvordik chog'i. Nimadir yetishmayapti. Ishimiz pachavaligini hisobga olsak, uchovlaringda muammo kamayadi. Ha, fikringizga qo'shilaman. Emilia. Ha? Ke, almashib olaylik. Almasha olamizmi? Qanday qilib? Qani, o'qiyol, dadilroq. Mashinadan chiqib arqonni tortib qo'yishim kerak. Ehtiyot bo'l, nima qilay? Qayoqqa hayday? Faqat to'g'rini mo'ljalga ol. To'g'rini qanday qilib? O'zingni bo'sh tut. Hammasi yaxshi. C'est bon ce que vous me faites là. Bilasizmi, juda yaxshi yapyapsiz. Oh, jonginam Lili, ishlar qalay? Mashinangda yana qanday ovozlar? Yuksaklik. Yuksaklik. Aha, havo oqimi. Yo'q, Lili, sen yana noto'g'ri. Meni chinni qilyapsanmi? Yo'q. Lekin gap bunda emas. Biz rostdan ham havoda emas. Otang tepada, Emilien rolda, men parashyut arqonlarini o'nglayapman. Yapon hamshira kuylagancha Emilienni kutini o'qilyapti. Asabiylashmaslik uchun. Jinni emasman-ku, bunaqa bo'lishi mumkin emas. Lili, biz Emilienni sevgilisi Petra bilan Yaponiya harbiy qo'mondonini qutqaryapmiz. Boshqa takrorlamayman. Kengroq qo'ng'iroq qilaman. Tushunarlimi? Hamma narsa bo'lishi mumkin. Tinchlikmi, qizalog'im? Shunaqa yo'qshiydi. Hammasi yaxshi, faqat sal achig'i chiqibdi, salgina. Endi sal chaproq ol. Endi chapga yuramiz. Chapga yurish menga juda yoqadi. Ishlar qalay? Korkmayın, hammasi yaxshi. Bu Marsel politsiyasi xolos. Uni tanisizmi? Ha, o'quvchim edi. Menga imtihon topshirgan.